asal. Ui. Asal. Asal, Dora. Assalamu alaikum, yaxshidan oldingizmi? Kirma. Dori olib keldim, ichib oling. Sanqatdan bilding. Kechqurun ichib keldingiz. Nimaga menga mehribonchilik qilyapsan? Mani noto'g'ri tushunmang. Bu mehribonchilik emas. Odamgarchilik. Odamgarchilik degan. Ha. Bu asalli kiyimlarni kiyganingda odamgarchiliging qayerda edi? Oramizni buzmoqchi bo'lganingda-chi? Hammasidan afsusdaman. Yo'g'e. Endimi? Hammasi tomon bo'lgandami? Men asalni uydan haydadim. Sanam, opinam, jimgina tomosha qilib turdilaring. Ozgina sabr qilib tursalaring, mana ajal ketarkanmiz. Zufar aka, siz bilmagan ko'p haqiqatlar bor. Qanaqa haqiqat? Yolg'onni haqiqatga, haqiqatni yolg'onga aylantirib yubordilaring. Endi sana haqiqatingni eshitamanmi? Qiynalayotganingizni ko'rib turibman. To'g'risi, ming afsusdaman. Shuncha ishni qilishga qilib, yana afsusdaman deysanmi? Menga buyurilganini bajarganman. Hozir hech kimga gapiga kirganim yo'q. Shunaqa degan. Birovni miyasi bilan ish qiladigan odamlar bilasanmi nima deyishadi? Bilaman. Unda hammasi tushunarli. Bilib turib mana shu ishlarni qilgan ekansan, senga ortiqcha gapim yo'q. Xonamdan chiq. Lekin Zufar aka, sizga bir haqiqatni aytishim kerak. Chiq xonadan. Chiq dedim. Hazırlaşma. Bugün mü? Eğer rastına bugün siz etken joyga borsak, aniq nimadir bo'ladi. To'xtang. Bu bilan nima demoqchisiz? O'sha har doimgi joyda. Yo'q, hech kim kerak emas. Faqat kim? Aytdim-ku, mening ham biror o'rtog'im yo'q. O'zingiz kelavering. Ha, keyin yana bir narsa aytmoqchi edim. Haligi o'sha kunga gap bor edi-ku. Agar Sabina san yollagan odam bo'lmaganda, hozirgi qilig'im yonib ketgan bo'lardi. Yaxshi, Lola, yaxshi. Maras. Hech bo'lmasa uyda gaplashmasa bo'ladi-yu. Nimaga qarab turibsan? Ko'pityapsiz. Senga nima, xotinimmi deng? So'rayapsan. Rahmim kelyapti. Rahming kelmasin. Zufar aka, balki hammasi siz o'ylaganday emasdir. Men nimani o'ylayman? Asalapamni uydan haydadingiz. Lekin haqiqatni bilmasdan turib. Sen bilasanmi haqiqatni? Kesatmang, iltimos. Gapir, nimani bilasan? Oldin menga so'z bering. Nima? Menga qara. Sen kim bo'lsan, men senga so'z beraman. Men u ma'noda aytmadim. Mendan eshitganingizni hech kimga aytmayman demoqchi edim. Nargis, sabrimisin ama. Bir nima qilib qo'yaman hozir.
Nima qilasiz? O'ldiraman. Seni ham o'sha opinion o'ldiraman. Mani o'ylamga yarasha hammani o'ldiraman. Haqiqat senchilikmi? Zufarjon qo'yib yuboring. Jinnimisiz? Nima qilganingiz bu? Xotiningiz ketib endi Nargizni olyapsizmi? O'z uchingiz dedim sizga. Yana biroz gapirsangiz, o'zimga javob bera olmay qolaman. Nargiz bor, xonangga kir. Zufarjon. O'zingizni bosib oling. Uzr, noto'g'ri gapirdim. Bilaman. Hozir ahvolingiz yaxshi emas. Ozgina o'zingizga kelib oling. Bitta qiz uchun o'zingizni xarob qilasizmi? Nima? Bitta qiz uchun? Men o'tgan vaqtim uchun achinyapman. Aldangan yuragim uchun achinyapman. Men boshqacha edim. O'zgarganim uchun achinyapman. Hammasi bir kishi uchun edi. Sizlar hammangiz xolaganingizcha men bilan o'yin qildinglar. Endi mana kelam. Zufarjon, sizga bunaqa ishlar yarashmaydi. Yarashmaydi? Siz meni yaxshi tanimaysiz. Yaxshi taniyman. Siz o'sha men bilgan? Siz bilgan Zufar o'ldi. Men aslimga qaytdim. Asling kabi ko'rin. Yo ko'ringani kabi bo'ldi, bekorga chiqmagan ekan. Yaxshi bo'lsang boshingga chiqib olishadi. Zufarjon, bo'ldi o'zingizni bosing. Jahl ustida har xil gaplarni gapirmang. Sizga yarashmaydi deganim. Mayli, hamma siz bilan o'yin o'ynaversin. Lekin siz hammaga mard bo'ling. Xuddi dadangizga o'xshab. Agar dadamga o'xshaganimda, sizni bu uyda bir soat ham qoldirmasdim. Nima uchun? Sababini o'z yaxshi bilasiz. Shundoq ham bu uyda siz oxirgi kunlaringiz. Yaqinda o'sha g'ulomaga olib bergan uyga ko'chib o'tasiz. Siz buni qayerdan bildingiz demoqchisiz? Faqat sizlarni o'z manfaat yo'lida ish qiladigan. Ha, yana bir gap. Menga qisqidirishni bas qiling. Men sizni baxtingizni o'ylayman. Sizga emas, meni baxtimni o'ylash. Yaxshi. Uzrimda. Oxirgi kunlaringmish. Hali bu uydan boshingni yeb chiqib ketasan. Har kuni kechki paytda u narsani. Shu odamni juda ko'p o'qiyman, lekin Assalomu alaykum. Va alaykum assalom mas. Nima kulvas? G'alatsizda saytaki. Menimcha bu ishxonada faqat siz meni kuldira olsangiz kerak. Nima kecha chaqirsam ketib qoldingiz? Orqangizga ham qaraganingiz yo'q. Uzr, xayolim umuman boshqa joyda edi. Shunga eshitmagan turman. Mayli. O'zi shunaqa ekan. Ish tushganda Sayt aka, Saytboy. Boshqa payt hatto eslashmaydi ham. Xayoli boshqa joyda bo'lib. Siz ham ertalabdan qahva ichasizmi? Shunaqa odatim bor. Shunga o'rganganman. Nima yana siz ham deyapsiz? Yana kimdir ertalabdan qahva ichar ekan menga o'xshab. Zufar akam ichardilar. O'sha Zufar akasi umuman gapirmaydi. Nimaga? O'zini oydek xotini turib, yana boshqa birovning mashinasida olib yuribdi. Odam ham shunaqa bo'ladimi? Tushunmadim. Kim olib ketdilar? Anu, yangi kelgan qiz bor-ku. Oti nima edi? Nargizmidi? O'shani. Har kuni biriga kelib, birga ketishadi. Sayt aka, siz hazillashyapsizmi? Nima hazillashaman? Ha, ko'rgan narsamni aytibmi? Maras. Nomard. Soking, yaxshilab soking. U bundan battar gaplarga ham mos, azizdi. Men Nargizni so'kyapman. Mayli.
kimni so'ksiz ham, lekin men aytganimni hech kimga aytmayman, xo'pmi? Yaxshi. Ha, aytgancha sizga ham tayyorlab beraymi qahva? Yo'q, rahmat. Jahli chiqdi. To'g'risi ham-da. Hayulam olib, o'zini oy de xotini turib, boshqa qizlar bilan balo bormi yurib? Eshitaman, otaxon. Qalaysiz? Sayit, uyga kelib ket, sanda ish bor. A, telefonda. Ayta olmayman. Hozir qozim tashqariga chiqib ketadi, bir soatlarda kelgin. Yaxshi, tushunarli. Bu chola nima gapi bor ekan menda? Jinni bo'lib qolaman hozir. Birga kelib, birga ketishni ko'rsatib qo'yamayib kerak lekin. Telefonim qani? Mana, olib ketibdi. Xo. Zufar aka, uzr sizga ortiqcha gapirdim. Unaqa gapirmasligim kerak edi. O'z oxirgi paytda sal narsaga sabiylashyapman. Boya nima demoqchi eding o'zi? Mayli, muhim emas. Qanaqadir haqiqat deding. Haqiqat. Oydin opa bilan oilalarni buzgani yo'q. Shumi desan haqiqating? Ha. G'alatsan, Nargiz. Nima xohlayotganingni bilib bo'lmaydi. Mana bitta xohishim bor. Boshpana va yaxshi ish. Qisman niyatimga yetdim. Endi ulardan ketish xohlamayman. Nima demoqchiligini bilmayapman-ku. Lekin seni ishga olib ketib, olib kelayotganimni noto'g'ri tushunayotgan bo'lsang, bu yerdan ham, u yerdan ham ketasan. Mani tushundingmi deb o'ylayman. Xo'p, yaxshi. Siz tushundim. Keyingi safar orqada o'tirgan, oldida asal o'tirardi. Asal, ahvoling yaxshimi? Opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. O'tiring, keling. Nima bo'ldi? Zufar bilan gaplashib oldinglarmi? Ha, gaplashdik. Menga vaqt kerak dedilar. Rostdan unga vaqt kerakdir. Qanaqasiga opa? Unga dalil ko'rsatgan bo'lsam. Shunchalik menga ishonmasa ekan, tekshirtirgani bormaydimi? Yoki u meni sevmaydi. Yoki ataydan alamini olyapti mandan. Jinnimisan? Sandan nimaga alamini oladi? Hozirgina eshitdim. Ishxonaga Nargiz bilan har kuni birga kelib, birga ketishayotgan ekan. Buni kim aytdi senga? Aytolmayman.
Said mi? Bunaqa gaplar faqat shundan chiqadi ofisda. Shuni gapiga ham ishonasanmi? U xohlagan gapini gapiradi-ku. San Zufarni ozgina bo'lsa ham o'z holiga qo'y. O'ziga kelsin. Agar sen unga kerak bo'lsang. Uni o'zi oilangiz buzilib ketmasligi uchun hammasini tushunib yetadi. Bilmadim opa. Balki bir tarafdan kechganim yaxshimi? Uni balki ortiqcha qiynagandirman. Asal, voz kechish oson ekanmi? Ana, u voz kechyapti-ku. Voz kechmayapti. Nima bu opa unda? Menga vaqt kerak dedimmi? San unga o'sha vaqtni ber. Agar shunday ham nimadir o'zgarmasa. Nima unda? O'zgarmasa nima opa? Unda bu narsadan amakimni xabardor qilamiz. Yo'q, faqat amakim bilish kerak emas. Iltimos, faqat ularga aytmang. Agar amakim Ali haqida bilib qolsalar, meni kechirmaydilar. Ularga Ali haqida aytmayman. Xo'p, nima deysiz unda? Nima deyishimmi? O'zim yaxshi bilaman. Mayli, nima desangiz ham, ular Ali haqida bilmasalar bo'ldi. Ol, telefonni ol. Nima qilsam ekan? Kechadan beri ko'tarmaydi. Hozir kelsa ko'radi mendan. O'zi bitta qiz aldagani yetadi. Yaxshimisiz ukam? Ismingiz Alimadi? On to'rt! Tayyiblamading-ku? Zafarbek, men sandayligimda 114 marta osilardim. Yo'q, Ha? 114 ta tortilardim. Sen 14 marta ham tortilolmading. Sen ham dadangga tortibsan. G'ayr dadayli bo'lsan-da, qozimli bo'lsan-da. Ha, ish qilib katta bo'lganda dadangga o'xshamasang bo'ldi-da. Dadamga o'xshayman. Ha, unda xudo urar ekan bada. Olmani tegi olma tushar ekan-da. Ha, mayli yur o'g'lim. 15 marta ko'tara olmagan bo'lsang ham, bitta bora joy beraman, yur. Yur bolam. Suzishni bilasanmi? Ha. Yur. Siz haqingizda menga Nargiz aytdi. Uni aytishi bo'yicha siz Asalni avvalgi yigit ekansiz. Ha, shunaqa. Lekin siz kimsiz? Huzur. O'zimni tanishtirmabman. Ismim Oydin. Asalxonning qaynonasi bo'laman. Nima? Hayron qolyapsizmi? Nima? Oddiy qabul qilishim kerakmi? Ularni ajrashib ketishini xohlagan bitamanman deb o'ylaganmidingiz? Lekin ular ajrashdi deb eshitgandim. Yo'q, to'liqmas. Zufar hali ham o'ylanib yuribdi. Bu ishni siz qanaqa uddaladingiz? Unisini qo'ying. Bir amalladim. Ha. Lekin sizga nima uchun ishonishim kerak? Balki Zufar shu yo'l bilan mendan qutulmoqchi bo'lsa-chi? Aqlli yigit ekansiz. O'zi menga ortiqcha odamni keragi yo'q-u? Agar siz menga yordam bersangiz, ishimiz tezroq bitardi.
yordam berishga siz keldingiz-ku? Yoki men yoningizga yordam so'rab bordimmi? To'g'ri. Mayli unda. Uzr. Sizni ham vaqtingizni olmay. Yana ozgina kutsangiz, ular yarashib olishadi. Lekin ularni bu safar hatto mana majrata olmayman. Sizga bir maslahatim. O'zingizga biror qiz toping. Mayli. Salomat bo'ling. To'xtang, opa. Xo'p, nima qilishim kerak? Ana endi o'zingizga keldingiz. Siz Asal bilan Zufarni ko'zini oldida uchrashing. Tabiiyki, Zufarni bundan jahli chiqadi. Shuni o'ylagan narsangiz? Buni nimasi zo'r? Ular birga ishlashini bilasiz. Hozir o'sha yerga boring va Asal bilan gaplashing. Zufarni o'zi ortinglardan boradi. Yaxshi. Shunaqa qildigam deylik. Lekin bu ishda bitta qurbon bo'lishi mumkin. Qanaqasiga? Agar menga ortiqcha gapirsa, Zufarni bir narsa qilib qo'yishim mumkin. Yo'q bo'lmasa Zufar mana. Siz qo'rqyapsizmi? Qo'rqqanimda qaytmagan bo'lardim. Unda nimadan xavotirlanyapsiz? Asaldan. Unga biror nima bo'lsa o'zimni kechira olmayman. Yaxshi. Boya gapim uchun uzr so'rashimni kutmang. Men to'g'risini aytdim. Umuman hech narsa kutmayapman sizdan, Said aka. Unda kimni kutyapsiz? Zufarrimi? Ular hali beri kelishmaydi. Har kuni yarim soat kech kelishadi. Nimasi, Zufar akamni kun tartibini o'rganib olganmisiz? Nafaqat Zufarnikini. Men sizikini ham bilaman. Yo'g'i, shunaqa eski uchman deng. Meni sinamoqchi bo'lmang. Bilganlarimni aytadigan bo'lsam, mendan xafa bo'lib qolishingiz mumkin. Said aka, mendan nima xohlayapsiz? Men tashqariga chiqib ketyapman. Bir soatlarda qaytaman. Xo'sh. Menga nima qilay? Ketsangiz ketavering. Qayerga deb so'ramaysizmi? Nimaga men sizdan qayerga deb so'rashim kerak? So'ramayman. Nimaga? Said aka, menga umuman qiziq emas. Menga nisbatan ko'nglingizda nimadir bor deb yurardim. Adashgan ekanman. Nima? Sizga nisbatan nima bo'lish kerak? Nima siz o'zingizni osmondagi oy deb bilasizmi? Sizni xayolingizda hamma sizni sevib qolaveradi? Qani edi xayolimda bo'lganda? Hayotda ham shunaqa. Mana ertaga ajrashyapman. Yig'lash kerak bo'lgan narsaga siz nimaga kulyapsiz? Ustimdan kulyapsizmi? Siz hozir o'laman desangiz ham, men uchun kulgilisiz Said aka. Bo'pti, xo'p, nimaga ajrashyapsiz? Yoki qizlaringiz haqida xotiningiz bilib qoldimi? Afsuski shunday bo'ldi. Bitta qiz uyumgacha kelibdi. Said aka, boring, boradigan joyingizga tezroq boring, tezroq keting iltimos. Mayli. Meni hayotim hech kimga qiziq emas o'zi. Men ketdim. Xafa bo'lmang. Lekinchi, siz xafa bo'lmang. Ikkita bo'ydoq bir yo'lini topamiz. Nima? Yaxshi, siz tushundim. Nargiz, men o'sha kecha hujjatlarni olib kelasan. Xo'p. Tushundingmi? Tushundim.
Ranoxon, ahvolingiz yaxshimi? Yo'q. Yaxshimas. Nega keldingiz? Qizim baxtli emas. Qaytib kelgan. Ashraf bilan sizlarni ajrataman deb o'ylagandim. Lekin taqdir qizimni eridan ajratib qo'ydi. Mana, kechiring Rano. Sizga bu ham kam. O'sha paytda Zuhrani ham siz olib kelgansiz-a? Hammasi uchun kechiring meni. Yo'q. Yo'q. Hammasi uchun sizdan rozi emasman. Rozi emasman. Unaqa deme. Kimdir ko'nglini sindirish. Buni endi o'ylab qoldingizmi? Yo'q. Men endi hech kimni kechirmayman. Na ko'zimni, na Ashrafni. Men endi faqat 2 kishi uchun yashayman. O'g'lim bilan Lola uchun. Siz meni ko'p qiynadingiz. Endi sizdan ko'ray. Xudoga shukr. Ahvolim yaxshilanyapti. Tez orada bu yerdan chiqib ketaman. Lekin ana o'sha kundan boshlab sizni tinch qo'ymayman. Ashraf akamga men haqimda yomon xabarni yetkazib, meni ko'zim bilan yurdi deb gap chiqarib Ashraf akamni aldadingiz. Hamma narsani sindirib, endi kechirim so'rash yaramaydi. Kechirmayman. Kechirmayman. Endi hayotingiz bilan javob berasiz. Bitta javob berasizlar. Bu shundoq qolmaydi. Rano, men aybimni bo'ynimga olyapman. Egilgan boshni qilich kesmaydi degan gap bor. Shuncha vaqt indamadim. Lekin siz meni chopdingiz. Endi kechirishimni kutmang. Keting bu yerdan. Keting. Rano. Meni kechiring. Ey otaginam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Ha, bormisiz? Ke ukam, ke. Ha, bu o'g'lingizdan ham yoshman u ukam deysiz-a? Ha, nima dey? Meni ham o'g'lingizdan nima kam joyim bor? O'g'lim deying, bolam deying, jab bo'lmasa. O, menga qara Sayid, seni onangni tanimasam, nimaga men seni o'g'lim deyishim kerak, ha? Qo'ymaysiz, qo'ymaysiz, otaxon. Ha, biz ham yomon. Ha, askiyani kiptini ketirib olaman. Siz ham mutta o'zim ekansiz, ha, ota? Ha, yaxshi. Xo'sh. O, voy ola, uchaydan ichpa. Ko'tarolmaysan. Yuraging o'ynab ketadi. Qo'y joyiga. Qo'y. Nimaga? Boshqacha joymi bu? Hop. Nimaga chaqirdingiz bu yerga meni? Ishxonada ahvol qanaqa? Yaxshi. Maya qarasay et. Sen kim do'st, kim dushman bilib olishing kerak. Shundoq ham bilaman. Ya, bilmaysan. Senga bir voqea aytib beraman. Meni yaxshilab eshit. Aha. Uchta aka-uka bo'lgan ekan. Katta aka boy ekan. Ikkita ukasini esa akasini boyligidan umidi bor ekan. Bir kuni akasi hamma boylikni xotini nomiga o'tkazmoqchi bo'ladi.
ukalari akasiga qarshi chiqishibdi. Akasini, oilasini buzishibdi. Kelin oyisiga turli bo'xmatlar, bo'xtonlar toshini yog'dirishibdi. Yaramaslar. Akasini, ikkinchi oilasini uyiga kirgizishibdi. Shu payt kelin og'ir oyoq, ko'zi yoriydigan payt ekan. Ukalardan biri yangi tug'ilgan chaqaloqni o'g'irlab ketishibdi. Kelin oyisi qizini olib, uyini tark etibdi. 30 yil opa uka, ona bola ayro yashashibdi. Bir zamonlar o'tib, opa ukalar yana topishibdi. Bir kuni o'sha aka olamdan o'tibdi. Ukalardan biri qamalib ketibdi. Kenja aka esa o'sha payt akasini ishini davom ettiribdi. Va o'sha akasini oilasiga ega chiqibdi. Juda ham ta'sirli hikoya ekan. Lekin menga bular nima aloqasi bor? Endi senga savol. O'sha ukani kechirsa bo'ladimi? Shuncha ish qilgandan keyin, ha? Yo'q. Ikki dunyoda ham kechirib bo'lmaydi. Baraka top. Endi Said, o'sha odam kimligini bilasanmi? Kim ekan? Olam. Sen esa o'sha odamni otadi yuribsan. Siz bularni qayerdan bilasiz? Said, yoshsanda yosh ukam. Mani bilmaydigan narsam yo'q. Mana necha yildan beri ashrab o'sha yerni obod qildi, barpo qildi. To'g'rimi? Ana endi nima bo'ldi? Bir g'alamiz kelib, o'sha yerga egalik qilib oldi. Ashlarni esa maza qilib ishlatib yuribdi. Bu haqda bilmas ekanman. Bir quloqimga chalinganday bo'ldi-yu, lekin bilmasdim. Ana shunaqa Said. Bu hali hammasi emas. Bu g'ulom qilgan ishlari senga aytadigan bo'lsam, bir doston bo'ladi. Sen bu gaplarimga ishonmaysan-da. Bu ablah qancha odamni yostig'ini quritgan. Mana ko'rasan. U mana o'sha yerni bankrot qiladi. O'sha odammi, g'ulommi, ko'chadan qancha qarzi borligini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Qancha? Said, soddasan, sodda. Hatto uni o'zi ham bilmaydi. Men qayerdan bilardim? Lekin juda ham ko'pligini bilaman. Yo'q, otaxon, g'ulom akam shunaqa odammi? Ha. Tushunarli. Lekin menga isbot kerak. Yaxshi. Bir haftadan keyin men senga isbotini ko'rsataman. U odamni asl yuzini ko'rganingdan keyin, menga rahmat deysan. Avval ko'rsating. Yaxshi. Keyin bir gap bo'lar. Lekin yaqinda meni to'yimi qilib berdilar. Uy berdilar menga. Ko'p yaxshilik qildilar. Said, sodda bola, sodda. Sichqonni ovlash uchun qopqonga nima qo'yiladi? Pishloq. Ha. Agar o'sha pishloqni qopqonga qo'ymasa, sichqon keladimi? Yo'q, albatta. Said, uka, madam san. Ana o'sha pishloqqa aldanib qolmagin, demoqchimanda. Men ham hayotda ko'p pant yedim. Aldamagan faqat ikkita odam bo'ldi. Birinchisi Ashraf akam. Ikkinchisi kuyovim Karim. Singlingizga uylanaman, uni baxtli qilaman dedi. Gap yo'q. Ana, gapini ustidan chiqdi. Ular baxtli yashashyapti.
Hozir chet elda. Shunday ekan, men ham suv ko'rmay etigini yechadiganlardan emasman, otaginam. Yaxshi, lekin menga so'z ber. Nimaga so'z? Senga g'ulomni yuzini ochganimdan keyin. Aha. Uni kirdikorlarini fosh qilganimdan keyin mani chizig'imdan chiqmaysan. Aytganimni qilasan. Ana o'sha mal'un padari qusur g'ulom qamalib ketguncha men bilan aloqada bo'lasan. Yaxshi, lekin sizga bundan nima foyda? Ha, kelinim, Lola hayotda juda ko'p qiyinchilik ko'rdi. Ana o'sha yerni kelinim Lolaga olib bermoqchiman. Siz o'zingiz o'g'lingizga nimadir olib bermaysiz-ku, keliningizga olib berasizmi? To'g'risini aytaring. Agar kattaroq foyda bo'lsa, meni ham sherik qilsiz, unda mayli. So'z berganim bo'lsin. Yaxshi. Zufar aka to'xting. Nima deysan? Anu bilan birga keldinglarmi? Ko'rdingmi birga kelganimizni? Ha, ko'rdim. Nimaga unda so'rayapsan? Zufar aka hozir hazil qiladigan ahvolda emasmiz. Unda hazillashma. Nimaga ko'rgan narsangni mendan so'rayapsan? Ha, Nargiz bilan birga keldik. Birga qaytib ketamiz. Chunki bitta uyda yashaymiz. Savolingga javob oldingmi? Yo'q. Nimaga u bilan birga yuribsiz? Sizga shu yarashadimi? Shu paytgacha yarashadigan ish qildim. Garchi o'zimga yoqmasa ham. Endi yarashmasa ham. O'zim xohlagan ish qilaman. Nimaga buning o'zgarib qoldingiz? O'zgarmadim. Aslimga qaytdim. Yo'q. Siz o'zgargansiz. Aslida sen o'zgarganimni ko'rgansan. To'yimizgacha men xuddi shuni qildim. Zufar aka, siz vaqt so'radingiz. Menga vaqt kerak dedingiz. Shunaqa dedim. Hech bo'lmasa shu vaqt ichida menga bunaqa muomala qilmang. Shu vaqt ichida senga umuman gapirmasam-chi? Zufar aka, oshirib yuboryapsiz. Yo'q. Bu oshirib yuborish bo'lsa, unda sen qilganlaring tugatish bo'ladimi? Yaxshi. Unda o'sha vaqtgacha menga umuman gapirmang. Kelishdik. Zufar aka. Yana nima? Sog'indim siz. Amaki, Asal bilan hech gaplashib ko'rdingizmi? Ha, gaplashdim. Siz aralashmang deyapti. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi. Bularning orasida nima o'tgan hayronman. Jamiladan so'rasam ham hech narsa demayapti. Yo'q, o'zi unchalik jiddiy emas. Mayli, bu narsaga o'zingizni qiynamang. Bu yerga kelishimga boshqa sabab bor. Men shu yerda ishlamoqchiman. Lola. Bu ishni ancha oldin qilish kerak edi. Endi o'sha paytdagi vaziyatni ko'rdingiz, amaka. Lekin sendan xafaman. Bilaman. Kozim akam bilan yarashganimni hazm qila olmayapsiz. Qanday hazm qilay axir? Bu odam bizga ochiqchasiga dushman-ku axir. O'zgarib qolar. Men o'g'lim uchun yarashdim.
unga ota kerak. Otani tarbiyasi kerak. O'sha Kozimni tarbiyasini olgan bola. Katta bo'lsa kim bo'lardi? Mayli amaka, asabiylashmang. Menga bu yerda qanaqa ish berasiz amaka? Xohlagan joyingda ishla. Bu yer axir seniki. Rahmat amaka. Bo'lmasa, men o'zimga mosroq bironta bo'limga joylasha qolaman, xo'p? Kelishdik qizim. O'zingga qara. Ha, amakijon, yana bitta xush xabar bor. Yana qanaqa xush xabar? Ra'noning ahvoli yaxshilanyapti. Ertalab doktor bilan gaplashgandim. Xudoga shukr. Ko'nglim ancha taskin topdi. O'zi anchadan beri siqilib yurgandim. Amaka, juda ham mehribonsiz. Gap faqat mehrda emas qizim. Bu yerda mas'uliyat degan narsa bor. Inson ulg'aygan sari qalbidagi mas'uliyatni mas'uliyat egallar ekan. Hammani o'zining mas'uliyati bor. Rano Ashraf nomonati. Ashraf esa akam omonati. Amaka, hammamiz Allohga omonatmiz. Bu gaping ham to'g'ri. Lekin shu Allohning o'zi kimmidir, kimgadir mas'uliyatli qilib qo'yarkan. Bu yo'q ham bor. Hammamizni o'z mas'uliyatimiz bor. To'g'ri aytasiz amaka. Tinchlikmi? Zufar aka, keling, o'tiring, sizda gapim bor. Sizga otangiz qamatgan odamni ko'rsatmoqchiman. Kim u? Hozir ular bu yerda emas ekan. Lekin menga so'z bering. Mandan eshitmagansiz. Hech kimga aytmaysiz. Va qayerdan bilding deb ham so'ramaysiz. Gapir. Asrat.